O, assalomu alaykum, брат im, qandaysiz? Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Millat hamma o'mlab, bironta bir to'pay odam qolmami? Hamma motivator, hamma o'm. Bizni лох deb o'ylaydi bular. Aslida ular o'qigan kitobni biz yozganmiz. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos. Mahmudjon, Mahmud! Vaqtda mashinada Mahmud! Mahmud! Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Men seni ko'ryapman. Nimaga bular tushunmaydi axir? Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular, aka. Qarab tursam, ettire.